Yaxshimisiz? Salom. Dilobar opa, siz bo'lasizmi? Ha. Ahvolingiz, kayfiyatlaringiz a'lomi? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q. Ayni vaqtda "Yaqinlarimga tabrik" loyihasidan jonli qo'ng'iroq qilyapman. Bilishimiz bo'yicha, bugun sizning tavallud ayyomingiz ekan, shunaqami? Ha. Ayyomlar muborak bo'lsin, baxt omad, tinchlik, xotirjamlik hamisha hamrohingiz bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi barcha yaqinlar baxtiga ilohim salomat bo'ling. Rahmat. Opajonim, bugun inshaalloh nechanchi bahorni qarshi olyapsiz? 15. 15 yosh deyim. Xudo xohlasa 47 yosh qarshiladik. Ajoyib, ilohim mana shu yoshingiz qutlug' kelsin, qalbingizda yashirib qo'ygan barcha yaxshi orzularingizga ilohim mana shu yoshingizda erishishingizni tilaymiz. Bilasizmi, bugun sizni nomingizga atalgan chiroyli tabriklarni, dil izhorlarni qabul qilib olganmiz. Taxmin qilib ko'ringchi, maktubimizni asosiy muallifi bugun kim bo'lishi mumkin, nima deb o'ylaysiz? Endi bilmasam, yaqinlarimdir, balki dugonalarimdir, balki o'quvchilarimdir. Farzandlaringizdan kutmayapsizmi, onajonim? Farzandlarim ham bo'lishi mumkin. Albatta, sizni maktubimiz boshidayoq ta'kidlab o'tganimizdek, judayam yaxshi ko'ruvchi aziz farzandlaringiz Parizodaxon hamda Shohjahon nomlaridan tabriklab turibmiz. Rahmat. Ilohim hamisha salomat bo'ling. Keling, endi esa ularni chiroyli tabriklari bor, o'zingizga o'qib eshittiraman, maylimi? Mayli. Marhamat. Assalomu alaykum, biz uchun aziz va qadrli bo'lgan onajonim, men uchun dunyodagi eng qimmatbaho boyligim, metin bardoshli, yuzlariga ajin tushgan, ammo dunyodagi eng go'zal insonim, duogo'yim onajonim. Bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Onajon, bugun biz sizga barchasi uchun rahmat aytmoqchimiz. Avvalo dunyoga keltirganingiz, yaxshi tarbiya berganingiz uchun sizga tashakkur. Onajonim, mehribonim, mehribon volidam, shu yoshga yetishimizda, shu kunlarni ko'rishimizda mehnat va hissasi eng ko'p singan, bu yo'lda nimaiki qiyinchiliklar va og'riqlarni pisand qilmagan mushtipar dardkashim, hamisha biz uchun qayg'urgan, hamisha biz uchun yelib yugurgan, hamisha bizni o'ylagan mehribonim, sizning borligingiz bizning baxtimizdir. Inshaalloh Allohimning bayti bo'lmish Makka yu Madinaga borishlikni, hoji ona degan sharafli nomga sazovor bo'lishlikni Allohimdan tilab qolaman. Onajon, garchi bu gaplarni o'zingizga aytolmasakda, siz bizning olayotgan har bir nafasimizda, qilayotgan har bir duolarimizdasiz. Onajonim, ilohim jannatlarda sizga toj kiydirish nasib aylasin. Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Chiroyingiz gullar naslidan, go'zallarning naqshsiz ona, qolishmaysiz bahor faslidan, siz hammadan yaxshisiz ona, borligingiz baxtimdan darak, so'zingizdan sevinar yurak, ming yaxshilar menga ne kerak, siz hammadan yaxshisiz ona, siz bor alam menga boqmaydi, ko'zlarimdan yoshlar oqmaydi, bo'lmasangiz dunyo yoqmaydi, siz hammadan yaxshisiz ona, mehringizdan oromda jonim, omad o'rab turar to'rt yonim, fayzlidir sizla har onim, siz hammadan yaxshisiz ona, borsiz mendan quvonchlar ketmas, boshginamga balolar yetmas, qalbni armon mag'lublar etmas, siz hammadan yaxshisiz ona, hamnafassiz doim nolamda, jolangiz bor oqqan jolamda, sizday inson yo'qdir olamda, siz hammadan yaxshisiz ona, chiroyingiz gullar naslidan, go'zallarning naqshsiz ona, qolishmaysiz bahor faslidan, siz hammadan yaxshisiz ona, deya samimiy maktublarni yakunlabdilar farzandlaringiz. Rahmat. Rahmat katta. Shohjahon aytdi, bu kun onam kech qoldim deb, balki Shohjahondir. Rahmat. Sizlar ham rahmat. Aytib o'tish kerakki, asosiy tabriklovchi qizingiz bo'ladilar. Ular uchun bildiradigan samimiy minnatdorlik izhorlaringiz bo'lsa, go'zal tarzda yetkazib qo'yamiz. Marhamat. Rahmat. Ertalab aytdi, ona tabriklayman, siz faqat hozircha pulim yo'q, nimadir olib berishasiz dedi. Rahmat, kutmagandim, kutilmagan sovg'a, syurpriz bo'ldi haqiqatdan. Umri uzoq bo'lsin, mani baxtima, farzandlarim ham sog' salomat bo'lsin. Ulardan umidim katta. Sizlar ham rahmat, shu dil izhorlar yetkazdingizlar. Ish faoliyatlaringizga rivoj tilayman. Rahmat katta, ko'nglim ancha ko'tarildi. Tashakkur, onajonim. Vijdonini sotganlar yig'lamaganda, gunohga botganlar yig'lamaganda, birovni yig'latib rohatlar qilib, diydasi qotganlar yig'lamaganda, o'zingiz aytganday turmay mardona, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang, ona, yig'lamang, munisim, sadqai ko'z yosh, bandasiga yolg'on yaratganga fosh, sochingizni bitta oq tolasiga dunyo arzimaydi, dunyo bag'ri tosh, tirnalgan bag'rimni tig'lamang, ona, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang, ona. Yuzimga yarashgan kulgu uchun bo'lib, suyangu uchun bo'lib, suygu uchun bo'lib, edingiz kuniga edik qaddingiz, yiqilsam turg'azib qo'ygu uchun bo'lib, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang, ona. Umrim fayzlidir o'zingiz bilan, nokasga tik boqing ko'zingiz bilan, ishoning, siz hali faxrlanasiz, kun kelib qaysar o'g'il qizingiz bilan, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang, ona. Onajonim, tavallud ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin, kun davomida a'lo kayfiyat sizni tark etmasin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat, sizlar ham charchamanglar. Tashakkur. Sizlarga yana bir marta omad tilayman. Rahmat. Yaqinlarim davrasida o'tiramdik, hozir hammamiz uchun kutilmagan vaziyat bo'lib qoldi bu. Rahmat. Endi Jonim, omon bo'ling. Qizimga alohida rahmat. Rahmat hammalaringizga. Dunyo dedim, dunyolarga sig'masdan, kimlar haqu, kimlar nohaq bilmasdan, yurak notinch, paymonam ham to'lmasdan, dunyo sizday bo'lolmadi, onajon, meni sizdek sevolmadi, onajon. Nadomatlar tegar jismi jonimga, ko'plar sherik martabamga, shonimga, ammo endi kelolmaysiz yonimga, onajon. Nadomatlar tegar jismi jonimga, ko'plar sherik martabamga, shonimga, ammo endi kelolmaysiz yonimga, onajon. Nahot endi yonimda bo'lolmaysiz, onajon. Onam, onaginam, qizg'aldog'im, lolaginam, onam, onaginam, sog'indim deyishiz bolaginam, onam, onaginam, dilim tubidan nolaginam, onam, onaginam, sog'indim yomon, onaginam. Dunyoni deb qancha yildim yugurdim, nimalarga ulgurmadim, ulgurdim, bo'ldi yetar, barchasiga yuz burdim, dunyo sizdek bo'lolmadi, onajon, meni sizdek sevolmadi, onajon. Nadomatlar tegar jismi jonimga, ko'plar sherik martabamga, shonimga, ammo endi kelolmaysiz yonimga, onajon. Nadomatlar tegar jismi jonimga, ko'plar sherik martabamga, shonimga, ammo endi kelolmaysiz yonimga, onajon. Nahot endi yonimda tojisiz onajon. Onam, onaginam, qizg'aldog'im, lolaginam. Onam, onaginam, sog'indim deyishiz bolaginam. Onam, onaginam, dilim tubidan nolaginam. Onam, onaginam, sog'indim yomon onaginam.